Hurmatli do'stlar, bugun sizlar bilan birgalikda Beshariq tumani Vatan qishlog'idagi lazer sexiga sayohat qilamiz. Bu yerda nima mahsulotlar ishlab chiqaradi, qanday xizmatlarni taqdim etadi, nima qulayliklar bor, shular haqida batafsil gaplashamiz. Mana shu apparatda turli tunikalarga hamda temirlarga ishlov berilar ekan hamda naqshlar tushirilar ekan. Undan tashqari brendingizni ham mana shu apparat orqali chiqartirsangiz bo'lar ekan. Ushbu bir-biridan ajoyib bo'lgan so'rilar kattalari 4 million so'mdan, kichkinalari 3 million so'mdan ekan. Undan tashqari bu sexda turli xildagi usti tosh qoplamali bo'lgan po'kakli тяга lar ham ishlab chiqariladi. Ha, aytgancha, yetkazib berish mutlaqo tekin. Ushbu siz ko'rib turgan mikser apparat hamkorlikni mustahkamroq qilgan usta akalarimizga bonus sifatida qo'shib berilar ekan. Ajoyib. Bular esa har bitta oila uchun kerak bo'ladigan daraxtlar uchun dori, devorlar uchun ohak sepadigan apparatlar. Bularni ham bo'lib to'lashga yoki naqd pulga, xohlasangiz arendaga olib ishlab tursangiz ham bo'ladi ekan. Ushbu sexdagi barcha mahsulotlarni naqd pulga yoki bo'lib to'lashga bemalol xarid qilsangiz bo'ladi. Agar ustalarni заказ qilsangiz, hattoki usta pulini ham bo'lib bersangiz bo'ladi ekan. O'zingizni qiziqtirgan har qanday savollarga ushbu raqamlarga qo'ng'iroq qilgan holda bemalol ma'lumot olsangiz bo'ladi. Manzilimiz Beshariq tumani, Vatan qishlog'i, katta yo'lni shundoqqina bo'yida.